Dan oshiq aviahalokatlar ro'y bergan. Ularning asosiy qismi sobiq ittifoq davrida, bir nechtasi mustaqillik yillarida sodir bo'lgan. Mustaqillik yillarida sodir bo'lgan aviahalokatlar ham sobiq ittifoqda ishlab chiqarilgan eski samolyotlar bilan ro'y bergan. Ana shulardan biri 1999-yilda To'rtko'l aeroporti yaqinida sodir bo'lgan Yak-40 samolyotining halokatidir. O'shanda Yak-40 samolyoti uchuvchilari To'rtko'l aeroportiga qo'nish chog'ida xatoga yo'l qo'yadi. Oqibatda samolyot aeroport chegarasidan chiqib ketib, qo'shni hududga qulab tushadi. Bu hodisada ikki nafar yo'lovchi halok bo'ladi va yana bir qanchasi turli darajada tan jarohatlari oladi. Yak-40 esa yaroqsiz holga keladi. 1999-yil 26 avgust kuni To'rtko'lda halokatga uchragan Yak-40 1973-yilda ishlab chiqarilgan bo'lib, O'zbekiston fuqaro aviatsiyasida 26 yil xizmat qilgan edi. O'sha kuni ertalab samolyot 4 nafar ekipaj a'zosi va 29 nafar yo'lovchi bilan Toshkent aeroportidan parvoz qiladi. To'rtko'l shahriga yetib borguncha Yak-40 da hech qanday texnik muammo kelib chiqmaydi. Samolyot To'rtko'l aeroportiga qo'nish chog'ida uchuvchilar uchish qo'nish yo'lagiga tushishda xatolikka yo'l qo'yishadi. Ular aylanib olishda va tezlikni pasaytirishda mo'ljalni noto'g'ri olishadi. Oqibatda samolyot uchish qo'nish yo'lagidan o'tib, aeroport hududidan chiqib ketadi va qulab tushadi. Halokat oqibatida ikki nafar yo'lovchi halok bo'ladi. Yana bir necha yo'lovchi turli darajada tan jarohatlari oladi. Yak 40 yaroqsiz holga keladi. Hodisadan ko'p o'tmay To'rtko'l aeroporti ham o'z faoliyatini to'xtatadi. Unga ko'ra, halokatga uchuvchilarning qo'nish chog'ida mo'ljalni to'g'ri ololmagani va tezlikni o'z vaqtida pasaytirmagani sabab qilib ko'rsatiladi. Samolyot qo'nish uchun To'rtko'l aeroportiga yaqinlashganda ekipaj komandiri uchish qo'nish yo'lagiga mo'ljalni noto'g'ri oladi. Samolyotning tezligi ham belgilangandan yuqori bo'ladi. Holat radarda ko'rinib turgan bo'lsa-da, dispetcher ham unga e'tibor bermaydi va uchuvchilarga 500 metrgacha pastlashga ruxsat beradi. Shundan so'ng ekipaj samolyot uchib o'tayotgan joyning aniq koordinatalarini bilmagan holda chapga burilib, uchish qo'nish yo'lagi joylashgan yerdan chetroqqa tusha boshlaydi. O'sha paytda samolyotning tezligi soatiga 170-200 km o'rniga 250 km bo'lgan. Samolyot 500 metr balandlikkacha pastlaganida uchish qo'nish yo'lagiga 4 km masofa qolgandi. Ekipaj a'zolari samolyotning uchish qo'nish yo'lagiga nisbatan noto'g'ri yo'nalishda pastlayotganini ko'rib turardi. Ana shu paytda ekipaj komandiri tepaga ko'tarilib, ikkinchi marta aylantirib kelish o'rniga samolyotni keskin pasaytirishda davom etadi. Bort mexanik va ikkinchi uchuvchi ekipaj komandiriga samolyot